Umida joyida borku, shunday boplabsiz, shunday mazali. Ey, mana nomi nima mana uni? Ofitsiantdan so'ramabman boya, endi so'rayman. Har kelganimda ichaman shundan, ishoning. Kelsanglar, shundan ichib ko'ringlar, вообще mazasi zo'r ekan. O'zi bu yerda ochilishiga mani taklif qilishgandi, kelolmagandim. Keyin qizlar bilan yig'ilishdi, yana kelolmadim. Xullas, bugunga nasib qilgan ekan. Haqiqatdan shunaqa mazali ovqatlari, подача chiroyli, narxi arzon, самый главный si. Bunaqa ovqatlarga вообще boshqa joylarda qimmat narx qo'yishadi-da. Bu yerda narxlari ham zo'r. И joyi qaranglar, qanaqa эстетичный, past to'la, pastda вообще joy topolmadik. Tepaga chiqdik, даже man post qo'yaman hozir. Shunaqa chiroyli rasmlarga tushdim. Videolar olsak ham chiroyli chiqyapti. Xullas, настроение lar ko'tariladi, maza qilib ovqatlanasizlar, arzon bo'ladi, shotinglar ham. И mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Imida lekinchi shunday boplabsiz degani omadingiz.